Temperaturlarga yuklandi. Nechta yuklandi? 18 ta o'zimizni avtochilik Inomjon aka ustiga ketyapti. 18 ta 14 3,5 80 oldi. 6 metrlik. Reykachi? Qiziq bo'lsa kelaveradi. Reyka mana 5 ga 3,5. Mana tiniq, pastda ikki pachka reyka oldi. Shlipkalar oldi. Reykani 7,5 dan qilib berdi. Reykani 7,5 mingdan. Shlipka tannotaga oldi. Plastiklar qo'shni do'kondan olib berdik. Reykalarimiz mana. Orqa qilingan joyi mana. Katta aylangan. Mana обзор garg'ili yo'q. Kattaroq odam deganga mana kattasidan ham qilib chiqaman. Mana. Bu nechiga nechi bu, aka? Bu to'liq 5 ga 4 bu. Bu qalin ekan bu anchalar. Zavod uzuni ham 570. Oho. Kelaveradi. Hammasi bor mana. Razmeri ham katta ekan. Dehqonchilik. Bu hozirgi bergan 7,5 ming so'mlik reyka. Bilmaydi. Kelaveradi. Ikkita ikkita reyka bor. Strapilar bor mana 6 metr. Strapila hozir xushtakiga berilgan strapilalar mana aka. Volga yuklangan. Kelaverasizlar mana, hammasidan bor mana. Bazada ish boshlandi. Kechki bozor. Ketding bozorga.